Do'kon yoki biror xizmat ko'rsatish shoxobchalarida ba'zida qo'pol muomala qilish holatlari, tarozidan urish yoxud sifatsiz molni o'tkazish kabi vaziyatlarga duch kelamiz. Aslida bularning barchasi iste'molchi huquqlarining buzilishi bo'lsa-da, biz unga odatiy holday qarashga o'rganib ketganmiz. Ana shunday beparvorligimiz ortidan jamiyatimizda huquqlarimiz poymol etilishiga o'zimiz imkon yaratib bermoqdamiz. 15-mart butun jahon iste'molchilar huquqlarini himoya qilish kuni munosabati bilan o'tkazilgan matbuot anjumanida shular tilga olinib, iste'molchilar huquqlarini himoya qilish jamiyatlari federatsiyasi tomonidan qilinayotgan ishlar xususida ma'lumotlar berildi. İstimolchi bu kim? Faqat xaridor yoki foydalanuvchimi? Aslida tomoshabino tinglovchi ham istimolchidir. Kuni kecha esa ijtimoiy tarmoqlarni va ko'rgan kishilar larziga keltirgan bu holat to'g'ridan-to'g'ri istimolchi huquqlarining poymol etilayotganiga yorqin misoldir. O'zlaringiz bilib o'tiringlar. Uzoq yaqindan kelganlar. Bu boshqa konsepta qilasonlar narsalaringiz. Jim o'tiramiz. Ashlay deymizlarga baqiraymi, gapiraymi, kuniga ikkita seans bo'lyapti. Konsepterlaring qo'shimcha beryapti. Endi qaytib qolmasangiz, mana Xo'sh, federatsiya mutasaddilari bunga qanday munosabat bildiradi? Anjumanda jurnalistlarni qiziqtirgan muhim savollardan biri shu bo'ldi. Xonanda Yulduz Usmonova konsertida bo'lgan holat bo'yicha ijtimoiy tarmoqlarda ma'lum bir qism atrofida keng tarqaldi va bevosita juda katta keng ijtimoiy tarmoqda foydalanuvchilarning e'tiroziga sabab bo'ldi. Mazkur holat endi biz to'liq video formatini ma'lumotga ega emasmiz. Lekin bu narsaga biz ham iste'molchi manfaat nuqtai nazaridan o'zimiz reaksiyamizni, munosabatimizni bildirish maqsadida shaxsan o'zim holat bo'yicha tanishdim. San'atkorning litsenziya talablari bor. Ya'ni san'atkor odob-axloq qoidalari degan ularning alohida belgi tasdiqlanmasi bor. So'zlar agar tahlil qilinsa, odob qoidalar buzilgan. Va undan tashqari iste'molchiga va o'sha nimada qo'pol muomala qilingan. Endi bu yerda bitta shaxsga qaratilmagan, umumiy ma'noda kontentga ketgan iste'molchiga bunaqa qo'pol muomala qilish ham qonun bo'yicha taqiqlangan va biz bu bo'yicha O'zbekkonsert bilan ham bevosita jarayonni o'rganib chiqib, yakuniy xulosamizni aytamiz. Har birimiz u yoki bu holatda iste'molchi huquqlarining buzilishiga duch kelganmiz. Shu sabab mutaxassis yaxshi natijaga erishish uchun avvalo sohaga doir qonunchilikni takomillashtirish lozimligini ta'kidlab o'tdi. Ayniqsa monopol xarakterdagi kompaniyalarning mahsulotlariga nisbatan, o'sha kompaniyaga nisbatan har chorakda ular tomonidan majburiy tartibda iste'molchilarning manfaatini himoya qilishga qaratilgan ishlar xususida hisobot berish tizimini biz qonunchilik kiritmoqchimiz. Shu taklifni beryapmiz. Chunki deylik birgina GM ni oladigan bo'lsak, qanchasi mahsulot ishlab chiqargani yo, uni qanchasi brak bo'lgani, bu haqda ma'lumot berilmaydi. Lekin biz federatsiya murojaatlariga tahlil qiladigan bo'lsak, bunaqa murojaatlar bor. İstimolchilar avtomobilning bo'yoq qismidagi sifatsizligidan shikoyat, avtomobil turgan joyida yonib ketgan holatlari bo'lgan, mana Chirchiqda bo'lgan vaziyat. Biz shu holatlarni biz ko'rib chiqqanmizda, iste'molchilarga shu avtomobilni pulini olib berildi, yangisiga almashtirib bergan holatlari kuzatildi. Shu uchun ham aytmoqchimanki, birinchi tanbatda bunaqa talablarni birinchi iste'molchi o'zi talab qilish kerak va agar biz shu narsa talab to'g'ri qo'yadigan bo'lsak, unda bugungi kunda sizga xizmat ko'rsatmayotgan, shu huquqlaringizni buzayotgan odamlar ertaga o'ylab ish qiladi. Shuningdek, anjuman davomida federatsiya hamda san'atkor, ijodkor va ijrochilarning mualliflik huquqlarini himoya qilish palatasi o'rtasida mualliflik huquqi va turdosh huquqlarni himoya qilish sohasiga oid hamkorlik to'g'risida memorandum imzolandi. Nargiza Bobojonova va Ulug'bek Ulug'murodov. Hoşçakalın.